assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan yana biologiya fani o'qituvchisi bekzodbek azamov o'ninchi sinf biologiya darsligini to'rtinchi mavzusiga kelganmiz mavzuyimiz tirik organizmlarning kimyoviy tarkibi va uning doimiyligi bilamizki o'simliklar hayvonlar yaning barcha hujayralari kimyoviy tarkibiga ko'ra bir biriga o'xshaydi bu esa ularni organik olamning birligidan dalolat ya'ni kelib chiqishi bir ekanligiga dalil bo'la oladi kimyoviy elementlar organizmda uchraydigan kimyoviy elementlarning biogen elementlar deb ataymiz ularni uchrash miqdoriga ko'ra ikki guruhga ajratamiz makro elementlar hamda mikro elementlar mikroelementlarning miqdori nol butun mingdan bir foizdan kam bo'lsa mikroelementlar deyiladi undan yuqorilari esa makro elementlar deyiladi makro elementlarni ham o'z navbatida ikkita guruhga ajratamiz birinchi guruh makro elementlari barcha o'shiradigan elementlarni to'qson sakkiz foizdi tashkil etuvchi to'rtta element ular bo'lsa uglerod kislorod vodorod azotlar ikkinchi guruh ikkinchi guruh elementlariga esa natriy kaliy kalsiy magniy xlor temir oltin yugurt fosfor kabi makroelementlar kiradi bu elementlar ikkinchi guruh elementlari hujayraning 1.9% ni tashkil etadi Xo'p, endi men sizlarga makroelementlarni hamda alohida mikroelementlarning nomlari va ularning biologik ahamiyati keltirilgan jadvalda o'qib beraman bu sizlarni osonroq yod olishingiz uchun muhim ahamiyatga ega xususan ugleroddan boshlaymiz uglerod barcha organik birikmalar tarkibiga kiruvchi element mana shu joyga mana shu tarifga e, e'tibor beringlar chunki tez tushganda mana shu joydan tushadi barcha organik birikmalar tarkibida uchrovchi element qaysi desa uglerod deymiz endi kislorod hamda vodorodni birgalikda o'qib ketaman kislorod bilan vodorod ikkalasi ham suv va organik birikmalar tarkibiga kiradi kislorod hujayra nafas olish jarayonini ayirib bosqichida ishtirok etadi va energiya hosil qiladi vodorod esa energiyaning bir turdan ikkinchi turga o'tishida ishtirok etadi azot azot aminokislotalar oqsillar nukleen kislotalar erkin nukleotidlar ya'ni am f adf atf nadflar tarkibida xlorofil pigment tarkibiga hamda vitaminlar tarkibiga kiradi fosfor nukleyn kislotalar atf fermentlar hamda suyak to'qimasi tarkibiga kirsa suyak to'qimasiga kiradigan ikkinchi element bu kalsiy kalsiy suyak to'qimasi tarkibiga kirishdan tashqari qonning normal ivishini hamda muskullarni qisqarishini ta'minlab beradi Magni Magni ion holatida xlorofil molekulasi tarkibiga kirib fotosintez jarayonini amalga oshirishda energiya almashinuvida va dnk sintezini faollashtirishda kaferment sifatida ishtirok etadi natriy natriy nerv impulslarini o'tkazishda ishtirok etadi va hujayrani osmotik bosimini ta'minlab beradi temir gemoglobin mioglobin oqsillari tarkibida kislorod transportini ta'minlab beradi kaliy nerv xuddi natriy singari nerv impulslarini o'tishini ta'minlaydi bundan tashqari o'simliklarning rivojlanishini yurak ishini bir me'yorda o'tishi qonni normal evishini ta'minlovchi qonni normal evishini ta'minlovchi element ikkita bo'ldi birinchisi kalsiy bo'lsa ikkinchisi kaliy sistein, sisteinsisti metianin aminokislotalar tarkibiga kiradi bundan tashqari oqsillarning uchlamchi strukturasida disulfid bog' hosil qiladi xlor bilamizki xlor ashxlor ya'ni vodorod xlorid ko'rinishida oshqozon shirasi tarkibida uchraydi endi navbat mikroelementlarga mikroelementga e yoddan boshlaymiz hammamiz uchun yod bo'lib ketgan yod bu qalgqonsimon bezni asosiy oltmish besh foiz qismini tashkil etadi ya'ni undan ajraladigan teraksin garmonini mis mis bu umurtqasiz hayvonlar tarkibida gematsianin degan modda bo'ladi bu t tar gemasianin tarkibiga kiribmiz kislorod tashish funksiyasini bajaradi xuddi gemoglabini tarkibiga temir kirgani singari gematsiyaning tarkibida kislorod tashish funksiyasini bajaradi va bundan tashqari ayrim fermentlar tarkibiga kiradi mana shu ayrim fermentlar tarkibiga kiradi degan joyga yaxshiroq urg'u berib qo'yasizlar kobalt b o'n ikki vitamini tarkibiga kiradi ftor tish emali tarkibiga kiradi rux esa dnk polimeraza va rnk polimeraza fermentlari insulin garmoni tarkibiga kiradi ya'ni bundan tashqari uruh to'qqizinchi anaqa biologiya darsligimizda aytilganki jinsiy garmonlarning faolligini oshirishda alohida ahamiyatga egadir endi birikma ko'rinishda uchraydigan anorganik moddalarga tuzlar misol bo'ladi eng muhimi tuzlar ikki xil ko'rinishda uchraydi erigan ion holatida hamda kristal holatida ionlar katiyon va anionlarga ajratilib bular hujayraning tashqi qismida va ichki qismida bir biridan miqdor jihatdan farq qiladi bu farq esa nerv impulslarini o'tkazilishini muskul tolalarni qisqarishini kabi muhim jarayonlarda amalga oshishida amalga oshishini ta'minlab beradi kali, natriy kalsiy kationlari ya'ni ion holatidagi bu elementlar organizmning qo'zg'aluvchanlik xususiyatini ta'minlaydi magniy marganes rux kalsiy kationlari ya'ni ionlari fermentlar faoliyati uchun juda ham zarur bo'lib magniy alohida ion ko'rinishda fotosintez jarayonida uglevodlar hosil bo'lishi uchun xizmat qiladi xlorofil tarkibida bular kationlar edi endi yani anionlar anionlardan asosan bizga muhim ahamiyatga ega bo'lgani kuchsiz kislota anionlari xususan gidrokarbonat hamda gidrokarbonat gidrofosfat hamda di gidrofosfat kabi uchta anion muhim ahamiyatga ega lekin bundan tashqari xlor anionlari ham uchraydi osh hmm, tuzini erigan formulasida bu fe'llikni ta'minlab beradi bu anionlar bu fe'llik nima degani edi bu fe'llik hujayraning ichki muhitini kuchsiz ishqoriy muhitda saqlab turish xususiyati bufellik deyilib hujayrani ichkarisida alohida anionlar tashqarisida alohida anionlar bufellikni ta'minlab beradi hujayraning ichki buferligiga gidrofosfat hamda digidrofosfat anionlari bufellik holatini ta'minlasa hujayralar aro suyuqlikda to'qma suyuqligida va qon plazmasida gidrokarbonat anioni bufellikni ta'minlovchi sistema hisoblanadi eng asosiy anorganik birikmamiz bu suv suv ko'p hujayrali organizmlar tana massasini o'rtacha sakson foizini tashkil qiladi nima uchun suv judayam ko'p foizni tashkil qiladi chunki u suvning biologik funksiyalari uning fizik kimyoviy xususiyatlari bilan belgilanadi suv molekulasini bilamiz bitta kislorod hamda ikkita vodorod bog'lari vodorod elementlari orqali elementlari tashkil etadi endi mana shu suvni molekulasini kichikligi va vodorod bog'lar hosil qilib birikkanligi hamda bir tomoni musbat bir tomoni manfiy zaryadlangan ya'ni dipol xususiyatiga bo'lishligiga ko'ra suv muhim ahamiyatga ega vodorod bog'lar hosil qilganligi suvni eng muhim erituvchi ekanligini belgisi hisoblanadi ya'ni hujayraga kira, kiradigan judayam judayam ko'pgina moddalar asosan suvda erigan holatda o'tadi suv bundan tashqari fizik xususiyatlarida katta issiqlik sig'imiga va issiqlikni yaxshi o'tkazish xususiyatiga ham egadir Su, moddalarni suvda eruvchanligiga ko'ra ikki guruhga ajratamiz gidrofil moddalar hamda gidrofob moddalar d gidrofil moddalar bular suvda yaxshi eriydigan moddalar bo'lib ularga misol misol bo'ladi osh tuzi monosaxaridlar desaxaridlar oddiy spirtlar aminokislotalar gidrofob moddalar esa ya yo yomon eriydi yoki umuman erimaydigan moddalar bo'lib ular polisaxaridlar atflar lipidlar ba'zi oqsillar nukleen kislotalar kiradi xullas bugungi darsimiz shu bilan o'z nihoyatiga e, yetdi hammangizga rahmat